Assalomu alaykum, avtoshaharliklar. 07 ishqibozlari bo'lgan bu sizlar uchun ko'p bo'lmadi mashina, lekin endi charchab qoldim, to'g'ri tushunasizlar. Lekin zo'r bo'ldi videomiz. Danaklari endi mana ko'ringlar. 07-ni. Voy voy voy, yarash orqasi ham cho'ktirilgan, chiroyli qilib. 07, bir dona 06 aralash, mumkin 04 ham bor uni. Zo'r video bo'ldi, ko'ringlar. Like, kommentariya. Ortada yana bitta kanal ochdim, shunga o'tib obuna olib qo'yasizlar. Opisaniga, kommentariyaga zakrib etib qo'yaman. Ssilkasini tashlab qo'yaman. O'tib bu qurilish sohasidagi kanalimiz, shunga o'tib obuna olib, like, podlisa, poddeshka qilib olasizlar, xudo xolasa. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqam yozib qo'yinglar. Ancha odam sotdi, ancha odam ishini bitirdi o'rtoqlar. Bozorga olib ketib tur, bu yerda qilmaysizlar, uyingizda mazza qilib sotasiz. Ancha odam ishini bitirdi. Xudoga shukr. Murojaat qilib chiqarib beramiz. Shu boshlaymiz, video zo'r bo'ldi. O'tkizsalaring qiziq bo'lmaydi, o'tkizmasdan ko'rasizlar. Bugun 17-mart, yakshanba, Namangan mashina bozori. Eshik derazani rom qo'yaman deyapsizlar, aka-ukalar, sizlarga zo'r variant. Bu qo'lda qilinmagan, bu zavodskiy firmaning kachesvenniy puliga stoyishi deyman. Bir qiziq bo'yilarda mana imzo kompaniyasi, mana 7000 Engelberg. Eng qizig'i bu material ham qalin. Eng ishqoz bo'lganim, mana oyna bor-ku, oyna yoz issig'ida ham nur o'tkazadi, lekin issiqlik o'tkazmaydi. Uyingizda muzdek maza qilib, menga yoqgani bu qalinligini qaranglar, qalin va sifatli. Bu har xil rangda bo'ladi. Mana oynaga e'tibor beringlar. Mana shu oyna tashqaridan quyosh nuri o'tkazadi, lekin issiqlik uyingizda maza qilib muzdekgina yashayverasiz deydimi? Qiziqinglar video past telefon raqamlar buyurtma bersanglar, mana Elmurtaga vodiy bo'ylab kerak bo'lsa O'zbekiston bo'ylab olib borib dastakarlar o'rnatib berishlargacha bepul mana shu ichida, shu pulning ichida buyurtma beramiz. Mana bismillah, o'rtoqlar, 07 ni nima deydi, jinnisini qidirganlar bo'lsa, ko'rib turibdi aka. Nima deymiz aka mashina haqida? Bu xolosa juda mehrli beribsizlar aka. Qarang, orqasi o'zi nima qilib moda qilib tushirilgan, ha? Moda qilib tushirilgan. Ha, tushirilgan, ha. Nechchi diska balonlar aka endi bu? 15. 15lik. Aka, siz bo'lmasa qancha oladi? Diska nima? Endi haliga chiqqanlar bor. 510 dollarga hammasi. Diska o'zi, to'g'ri. Yaxshi, bo'lib qoldi. Nechchi dizelini? 2008-2008. Kraska qanaqa? O'tib chizilgan hisobga tonna past tonna to'g'rilaydi. Yegan joy yo'qmi? Yo'q, bitta. Bo'ldi. Zarif degan demoqchiman o'rtoqlar. O'rs Steiner ekan. Bu nima Germaniyanikimi deb bo'ldi? Nemetskiy. Nomi ham o'sha nemetskiy olib boryapti, Shvetsiyaga hamma shunaqaga olib boryapti. Sumka bo'lgan. Ichlari radnoy ekan-a? Endi gani haligi navorot favoritdan chiz radnoyligicha qolgan ekan. Gap yo'q. Sosteyna qaranglar, ideal. Probek 83569. Qarang, bu ikkinchi kurigim probek 83000 ko'rsatyapti. Shunday. 183000 atrofida. Ha, bo'ldi. Mana buni ko'ringlar. Chiroyli turadi, 17-ga mana bunaqa. Mabodo haligi qattiqroq narsa tegib qolmaydimi? Tegmaydi-a? Oldi displey? Ha, oldi ko'tarilib bari o'rni olib. Yo, tormozi bu baraman, oldi ham baraman. Oldi ham baraman. Baraman. Ko'ringlar, havas qilganlar bo'lsa, o'rnatdim. Pulti bormi yo? Yo'q, shaldi. Diskana, diskiga qiziqdim. Mana qaranglar. Yo'q. Parte dokumentlar. Bu propanda mı? Oranchi bakrayn. Aka, bitta savolda. Nechtalik bu? Oranchi bakrayn. Nechtaligini bilmaysiz. Bitta savolda. Nimaga yarashib ketadi? Jigullarga nima qilsa? Har qancha narsa yaxshi. O'g'ray turishini.
Yukagina bo'ldi. O'zimiz navro to'lovchi kerakli hisob o'chamiz, ochishga qaror qildik. Pul kerak bo'lib qoldi. O'zingizlarga ko'p qilgansizlar. Ochaylikchaga kapotni. Davosa, qarang. Plus 6 motor mu? Ha, 6 motor injektor da var. Rasxot yo'q ha, moy rasxot deganlari. Endi aka, nima qilamiz pulini endi? Xudo xolasa kelishtirib bering, sotib beraylik. Ko'rmay, kelishamiz degan joyi bor, naqd kabi. 4000 kami bor. Kami bor. Aka, aytavering, tirikchilikmi bu? O'zingizlar bilmaysizmi? O'zimizniki. O'zingizlar. Ha, o'zingizlar o'rtoqlar. Endi haligi o'tgan safar syomkalar qildiki, 6000 deydimi, 5500, lekin mana 4 kami bor deyilyapti. Bu yog'ini kelishaverasizlar aka? Kelishaveramiz. Xudo xolasa, aka, keling, maqsad ko'tarib qanchaga bersin? Internetda ko'rar ekan, masalan, bozorda mo'jaliz aytmay turasiz-ku. O'shanga qarab telefon qiladi-ku. 35 taga berilmadi, 38 ta, 37 taga berilmadi. 3700 bersin, minib ketsinmi? Shunaqa deyapsiz, to'g'rimi? Dollar ketyapsizmi? Bo'ldi. Ana o'rtoqlar, telefon raqam beringchi. 94. Ha. 863. Ha. 34 34. Ismingiz? Sherashanjon. Rasmlarni ko'rib olsa bo'lsa, deklaratsiyadan bir dokumentlar muammo yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Bozorni bersin-a? Rahmat. Xo'p, mokri, mokri asfalt dedi yili 2011. 2011-yil VAZ 21 07 kraskasi muhtayib. Kraskasi mana shu yerda bor xolos. Qolgan yeri butun. Butun. Qolgan yeri hozir butun. Nimaga bo'lgan kraska? Bilmaymiz. Bilmaysiz. Bo'ldi. Rossiyada bu. Ha, Rossiyada bu. Rossiyadan kelgan. Dokumentlarga qalar bo'lganmi aka? Sumka 4 teshik. 4 teshikdi bu. Ko'ringlarchi. Bo'ladi. Bu 3ga yetdimi 06 motor aka? Injektor. Yo'q. Injektor. 16 injektor. 16 injektor. Xolos aka, mashinada kamchilik yo'q, ha? Bemalol. Probek qanaqa aka? O'zini halol. Ha? Tablolarni ham вообще navorat qilib tashlabsizlar, ha? Bu aka, tonirovka nima qilamiz? Ha, aynak tovchi bo'lar ekan-da. Xo'p, sidinalari ham mana chexollar chiroyli qilib qilingan, rullar, barlar qilingan, tabloni qaranglar. Shokolad qilib qo'yishibdi. Mashina. Tiqa holatda. Bu aka gaz o'rnaganmi? Ha, gaz. Shunqa bo'lga. Bir emas, ikkita kamerasi bor. Ishlaydimi aka u? Bu endi 360 mingmi? Ha. Monitordan chiqadi, zadni ko'rgandim. Ha, qaranglar. Bu 410 dollardan bo'ldi bu. 2011. Qarang, ikkalasi qaysi nima? Ha, video registrator ekan, bu anaqasiniki, monitorniki. Ha, haligi. Zadni ko'rganda. Bo'lmoq bo'lsa, bo'lsin deb ko'raman. Ha, ha, ha. Gap yo'q. Xo'p, nechta bu? 80 ta. Zapaskalar bor. Xo'p, aka 6000 kam bor deyapsiz. Kelishtirib beramizmi? Aka, bozor qancha qilyapti buni? O'zimiz endi oxiri 5.5 bor. 5.5 bersa minib ketsin. Yetmay qolsa-chi, bir to'g'ri puli borga variant qilib beramizmi? To'g'ri emas endi. Ha. Bizga ozgina kerak turib desam. Ha. Bering telefon raqam. 88 lik. Xo'p, 88 lik. 661. 661. 37 37. 37 37 ismingiz? Elmurod. Elmurod aka, murojaat qilasizlar, dokumentda muammo bo'lmaydi. O'zingizlar nomlaringiz, ha? Ha. Sizlar dehqonsiz, o'zingizlarniki? O'zimizniki. O'zimiz kelib, chet ishlar o'zimiz kelib, ishxonasiga menga. Bozorni bersin aka. Rahmat. Tek. Shu nima bo'ldi aka? Maylimi, ko'rsatib ketsa? VAZ 21 04, ha? Motor qiziqlarchi. Bu mashinalar ha deb chiqavermaydi. Aytganlar 04 dan chiqaringlar. Aka, puliga nechi pul aka?
33 milyon keliştirib beriladi. Yaxshi. Yili 90-yil. 90-yil vazligi 104. Qaymoqdan, ha? Qaymoqdan. Qaymoqdan, ha? Yaxshi. Assalomu alaykum. Ketdimi? Ha? Yo, ketdi telefon ko'chada. Ha, vallaki. Hop. Nechta motor ekan bu? 3 motor. Xudo xolasa Nolitlar durma ha. Kraskasi endi bor ha? Tondan farqi bo'lgan. Original ha. Zapaskasi bor ekan, damkratlari bor. Gazi qayda? Tagidami? Gazi yo'q, benzin. Ha, benzin. Shular yuziga nechta? 8 cha. Nima qildik? Qancha devordik? 33 dedingizmi? 33 kelishtirib beriladi. Kelishtirib yo'lni qilib beramiz, xolos. Qancha qilib beramiz, aka? Qancha so'rayapti hozir klientlar turdi. Buga 22 milyon 600 bin vermedim bu sene. Ha, dengel sorakanı şu buldu ha? Artık ha, vermedim. 22 milyon 600 bin vermedim. Polis gürse gittin o da kalırsa? Ha, olay. Aki 22 milyon de yapsa? Evet. 25'ten pensiye yuradın mı? Yok, 25'ten az tipe verdim. Az yani tipe de. Evet. Yetmeyi kozuya mı çömçe koyup koy bir arası? Ha, o zaman. Olur, telefon rakam verin ki. 90 TL. Ha? 305. Ha? 59 59. İsminiz? Abu Bakr. Abu Bakr aka, aka deb Abu Bakr munjo bo'lsa, dokumentda muammo yo'q. Dokumentda yo'q. Sinov boramiz, aforim qilamiz. Oldidan bir ko'rsatib qo'yaylik. Biz zo'r, ha? Ko'ringlar. Xudo xolasa yana bir 07lardan ko'raylik. Kilit bilmiyor musun? Nöletlerde şarkı dehkalları var. Ben de dehkalları kama. 2800 nölet kim daha kere? Yılıga neçe buna? 07 ga 2007. Nima deymiz aka, qancha yurgan bu? Yurgan bilmaymiz. Valla. Kraskasi aka, bor-a? Kraskasi bor, yetib yetdi. Ho-ho. Bu pulti bor ekan-a? Ha. Tayyor. 6 injektor motor. Kamchilik yo'q, motor bu taraflama. Bitta minib uchib olib kerak shu. Umumiy bitta qilib aytganda, kamchilik yo'q. Bo'ldi. Bu shunqa bo'lgan. Bo'lmoqchi ekanlar. Bo'ldi. Sidinalari, magnitofon, xullas, telefonimda zaryadka qo'yib olganman o'rtoqlar. Shunga kabel yetmayapti. Sal engashman, tegib qolyapti. Shungacha ichkariqqa kirib yubormayapman salonda. Anaş kalattı. Hop. Herkes şunu açayım. Aslında bağlanını verir ama. Bitti basın çarçın. Kutunu açayım mı? Orkasını. Nişte? 80 telefonu. Kapaskaları var. Kapaskaları bo'ldi aka. Nima qildik buni? Xudo xolasa qanchaga sotib olamiz? Yo'li taqib ayting, sotilib ketsin aka. 3.5 ming o'tib beraman. 3.5 ming kami bor. Bozor qancha qilyapti, sotmayapsiz aka? 3 dan tushyapti, tushadimi? Narx pul bo'lsa. Yo'q. 3 bersin aka-na.
Üçü verirse benim kes. Olsa kılarınız ha. Oldu. Verin telefon rakam. Telefon rakam verin. 90'lık. 219. 99.04. Telefon kılarınızda. İsminiz? Şuracan. Şuracan'a kadar mı arzat kılarsın? Aka dokümette mamı bu mıydı? Ama yapıcı oydu. Az arzı versin. Aka. Safede. Şerim. Çarım bin deyilgendeki mucizeler attı. Nöliyet egeler ülke? Gelişmedi. Oldu. Aşağıdan nöliyet. Akili. Üçseniz alalımız mı? Selamun aleyküm. Aşağısız, sizinsiz. Hop. 06 niyan kursuzluk eti oraylık mı? 97. Bu tanirovkalar ne kılalımız? Ruhsatı bu. Assalamu aleyküm. Ruhsatı bu. Yek ya. O haligi anoyu nimalar emas dedik. Yapıyor. Qonunlardan chiroyli qilib qo'yildi. Mana shu ham qanchaga tushadi deydi? Mana shu qimmat ekan. 50 dollar. 50 dollar ekan mana shu. Manos. Kraska emas u? Yo'q. Xo'p, necha motor bor? 11. 11 qolgan joyda 3. 11 qolgan joyda 3 ekan mana. Yaxshi. Siz yo'q, biz qachon ketamiz, aka? Bu to'g'risi men ham charchadim. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz, tuzmisiz? Ko'ringlarchi. Sotiladi mashina ham. Aka, ancha odam sotib tashadi. Nasini bilishmaydi-da bu akalar. Aka shuni o'tib olayinchi. Nechta bu? 80 TL qiymat. Gaz balon. Qarash mashina. Qanchaga sotib olamiz, xudo xolasa? 2300 qilib. 2300 kami bor, 590. Aka. Ular ne dedi ki? İkiden çöğer mi? Yok. İkiden dedi ki. Bence verirsen bunu kesin. Kerim ne? Sadece utup bozuk yaptı şey. 2300 de yapsın mı? 2300 kılıçtı bozuk. Ha verme yapsın. Ha verme. Oh. Arka 2800. Kama bu. Ha kama bu. İki yarım eken de. İki yarım ucurlu yapsın. Ağabey abi. Şuna peki. Bir ağını telefon kılı orası da telefon rakam. 93'lü 508. 93'lük 508. 0001. 0001 telefon kılı orası isminiz ne belki? Aziz Bey. Ateş ekranı bana Aziz Bey kadar borç. Orası dokümet var mı yok? Dokümet öz de silahı kılıyor. Hayal abi. Gezgi dokümet var mı? GPS'i. Tanrıf gaz geçeceğim mi bu? Ruhsatı ben. Hayır yok ya ruhsat var mı? Yapılı bir olmayı da mı? Yengil sedan. 21-11. Okey, mazalar versin. Hop, abunachilar, VAZ 21-02 qidirganlar bormi? Aka, nima deymiz sostenasi bo'yicha? Yaxshimi? Yaxshimi? Izi nima qilmagan mashina maki? Unda xolasa qarab. Butun mashina. Butun, ha? Zarracha rasvati yo'q. Zarracha rasvati yo'q. Burgerçi şunka bom yaptı. Ana salon dinoni polix dine çuhol. Burgerçi ha. Yaxşı. Nechta gazi bor aka? Altmış beş de gaz balonu var aken. Demek tagida şekilde, tagida iken bana. Arkaları, çıralı bortta. Bu, motor 01 mi, 11 mi? 01 mi? 01 mi? O çelik çeke? Ege şunu, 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 şunu. Nima kam motorda? Rasvod bormi? Hech narsa kamchilik, hech qanday narsa kamchilik yo'q. Bo'ldi. Mantiq qirsta, elektronika. Mana akkumulyator zavodisku, dinamometr, kanatka stator. Yana nima kerakli? Yana nima kerak? Rolni 0 litr, kechki ishda temir bilan 65 tali. Hop, hamma yoq dokumentlar. Dokumentlar uzun bo'lgan. Nima dedik? Qancha dollar dedik aka buni? 2700. Qancha? 2700 dollar. 27, 2700 kelishtirib beriladi.
Kami qancha aka? Aka, naqd pul bo'lsa 2.5 dan tushib berasizmi? Tushib beramiz. Variant bormi? Bora? Bor deyapti. Telefon raqam bering. 94. Xo'p. 158. 94lik Brezil. 94. Vau, bor. 94'lük 158 90.00 telefon kılıyor arkadaşlar. İsminiz neydi ki? Sabit Khan'a ki. Vazarızı versene. 02 var eken ortağlar. Tezkarlı MFKT'lik. Hazır şaşırt durduk. Kaç eken pula? 1200. Kem bağlı? Nahtke 1000'e getirdim. 1000 verzi minip kesin. 02 var eken ona digerler bulsa. Motor dişi yok mu? Motor dişi yok. Doğru. Gap yok. Salonu bir kurs tutuyorduk. Ben dolu yapmış ha. Gazı var mı? Gazı var. Niş talik? 80 talik. Kapron. Ha? Kapron. Oğul, telefon rakam verin ki. 94'lik. 887. 887. 238. 38 telefon kılıyor orası. Dokument muamma yok. Muamma yok. Pazarıyla versin. Git.